20-yillarning ikkita shoh asarini hirgoya qilmasam bo'lmaydi, o'quvchilar, joyingizga joylashib oling. Yunka a, Mashatilla, shunaqa gaplar. Yulduzlik yorqin, lekin o'zgardir. Endi olimlar buni haligacha aniqlasha olmayapti. Bu aslida she'rmi? Buni she'r holatda yozishgan ekan. 4 qator yozilsa 3 qator, 3 qator yozilsa 4 qator bo'lib qolibdi. Qaranglar o'quvchilar, bu tushmayapti ekan. Endi hozircha bilishmayapti, she'rmi, Telegram biografiyami, kashan retseptimi. Endi vaqt kelib topishar uni. Albatta, bir-biri bilan gaplashib ham shoh asarlar yaratilgan desam, ko'zingizga yosh keladimi o'quvchilar? Menikiga keladi. Balki nomeringizni berarsiz? Yo'q. Unda ужин ga borarmiz? Yo'q. Voy nimcha o'zingiz olasiz. Voy nimcha shirin bolasiz. Utti putti tutti tu. Nanay nanay. Utti tu.